Mono Elektrik. Yükseklik kintilip. Barchaga xayrli oqshom. Demak siz Zo'r TV telekanalida avj nuqtaga ko'tarilib borayotgan o'g'irlangan niqob shousini tomosha qilyapsiz. Qani ketdik. Kayfiyatimiz a'lo, boisi bugun yana 6 nafar ishtirokchi. Ularni kim ekanligini birgalikda oydinlashtiramiz. Bu borada esa bizga yaqindan yordam beradigan ajoyib hakamlarimiz bor. Tanishib olamizmi? Unda tanishing hakam boshi Halima xonim Ibragimova. Rahmat. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvga o'zgacha fayz bera oladigan ijodkor Javlon Shodbonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun yana bir yangi ijodkor desak bo'ladi. Taniqli blogger bo'lishga allaqachon ulgurgan odamning kattasi Erali janoblari. Arslon kelgan bo'ldi, Arslon. Ona şehrin oldu, Arslan'la oturuş gereği. Katta katta. Bunu küçükine demel arayayım, bunu yüreği koktu. Yüreği koktu. Erali! Karsak iyiyle. Hepimiz kullas Erali, yoruk aramandı bu atkıla. Doğru mu Erali? Alabat ne? Oynaşken onu müstaşımıza bize oturalım. Aha. Sana hem kereği bu sen. Oo. Ano akraneyine hem kereği bu sen. Oo. Kahil. Farkı yok. Kullas doğru size sebaru, Abdurrahman'ı bir küçükine akıp koyduk. Yok, benimce siz urganızı kişkine bulmaya gel. Halime urganlar. Hullas kelam. Abdurrahman bu. Hullas kelam kişkine Abdurrahman. Kayfiyat kalay. Kayfiyat ala derecede. Kursatuğumuzu kay derecede muhlissiz? Kursatuğu ciddiyem zor, lakin ben uzun bor uzun korup dikkat kelim. Uzun iştirak etmekçi bu oldu bu konu. Zorligi dendi mahçı. Tushunarli, tushunarli. Tayyor musiz? Tayyormiz. Boshlaymizmi? Siz tayyormisiz? Biz tayyormiz. Sana unda. Boshladik. Bo'laqa, biz ham qo'limiz kichiyapti, tekinga kelmaganmiz. Bo'laqa. Demak azizlar, biz eslatib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi Mono Elektrik savdo belgisi. Agar uy qurayotgan bo'lsangiz, sizga elektrotexnika jihozlari kerak bo'lsa, Mono Elektrik sizga to'g'ri tanlov. Mono Elektrik yuksaklikka intilib. Hamkorlarimiz Argent Motors kompaniyasi hamda ajoyib liboslarni taqdim etgan Svetlana S liboslar uyi va shu bilan birgalikda alohida e'tirof etamiz. Axborot hamkorimiz Toshkentliklar Telegram kanali. Shuningdek barcha ma'lumotlarni Zo'r TV telekanalining rasmiy Instagram, Telegram, YouTube tarmoqlaridan olishingiz mumkin bo'ladi. Biz tayyormiz va marhamat, pulni qabul qilib oling. Olqishlab qo'yamiz. Aç bala canım. Erali sana bal, 6'dan beredi. 6'da iştirakçı sebebi? 6'da iştirakçı. Her biri 100 dolar da pul alalımız. Topsu uzumuzu yıkal edin. Tabi amazı hop gidelim kaytarım. Tırcayım mı bala? Hoş, biz tayyor mız. Tomoşa biller, sizçi. Tayyor mısınız? Bitti ben bakır vurmayayım ben, sana hem bakırırsan ki hemen Halime bakır etti böyleydi. Ben şey hem bakır yani yazıp duruyla ötüm etti iltim o. Doğru mu? Energi yani benim yerim duramam bakırışları. Eğer bakırmayı koysa korsa tuğumuzun reytingi o şehirde sağal okuluydu de. Kegim ben ona şehrin gazabı getireyim ben. Çöp tıkıp duramam de. Kegim bakırışı başlayalım. Biz birinci iştirakçını kabul kılamız. O'g'irlangan niqob shou sahnasida birinchi ishtirokchi qarshi oling. Qichqiraq! Hoppa! Hoppa! Qichqiraq janoblari yoki qichqiraq xonim. Hoppa, xonimmi-la? Va, esing uchdan bu erkak kishi o'tirib qichqirib tursa, o'tgan safar chiqqan edilar bular. Oldiroq chiqamiz, keling qichqiraq. Keling. Yemarimchi erkak kishi, hozir Halimba. Ayol kishi erkak kishiligini ajrata olmadi, degan keyin ko'rsatib qoldirgan edi. Nima gap o'rgatyapsan? Nima kelisha olmadinglar orqada boya? Biz
Hatta kimligini ham bilmaymiz. Hozir biz kelishmayapmiz. Shunchaki niqoblardagi majoziy bir xatoliklarni to'g'irlab qo'ydik. Qarang-a. Qayerga? U qichqiriqqa. Qichqiriqqa. Salom qichqiriq, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vay, dod. Hop, savol. Erkak kishimisiz, ayol kishimisiz? Ayol kishi. Ayol kishi. Ayol kishi. Halima opa bugun juda ham go'zalsiz. Men o'zi chiroyli tug'ilganman, onam chiroyli bo'lganlardan. Mash savol yana bitta ber, jo'lon. Erkak kishimisiz, ayol kishimisiz? Ayol kishi. Salom, shu savolga bitta savol ber. Ishtirokchi, bir marta yolg'on gapirish imkoniyatingiz bor. Bo'ldi, bildim. Salom savol bergan, erkak kishimisiz, ayol kishimisiz deb. Ayol kishimisiz, erkak kishimisiz? Ayol kishi. Bilib olishimiz kerak-da, hozir har xil javob bo'lib qolishi. Menimcha noto'g'ri javob ketyapti, erkak kishi deb bu. Chunki oyoq kiyimingizni sal ko'tara olasizmi? Erkak kishi. Erkak kishi. Erkak kishi. Demak, hozir bizda 3 ta yolg'on ketdi, agar erkak kishi bo'lsa. Endi yolg'on gapirib bo'lmaydi. Agar erkak kishi bo'lsangiz, sizni yolg'on qolmadi xullas. Ana endi savol, kino aktyormisiz yoki qo'shiqchimisiz? Hammasi. Ham qo'shiqchi ham aktyor-a? Yoshingiz 30, 40, 40, 50. 30. 30, 40 qorasa? Yosh-a? Yosh ekan. Demak, sansiravursa bo'ladi. Qichqiriqda. Xo'sh. Zo'r TV kanaliga aloqangiz bormi yoki yo'qmi? Zo'r TV'ga hammaning aloqasi bor. Ya shaxsan o'zingizni qanaqa boshlovchi bo'lib chiqqanmisiz yoki nimadir ishlaganmisiz Zo'r TV kanalida? Bor. Hozir ham ishlaysizmi? Ha. Zo'r TV kanalida ishlaysiz-da? Xo'p, erkak kishi. Erkak kishi bu. 30 dan yo 30 atrofda? Demak, boshlovchi. To'xta, ya'ni endi hozir ham qo'shiqchi mana kim bor bizda? Qulamaysizmi? Ertadan salom, choyga chiqing dasturlarda. Bizda erkak kishi yo, choyga chiqingda. Hakamlarda. Xo'p, o'ylanish vaqti. Qarang, hozir aldamaylik, chunki yolg'on qolmadi. Siz qayerdan bilasiz? Nimaga? Agar hozir bitta savol uch marta berdik. Bitta savol uch marta berdik. Hamma savollarga, hamma savollaringizga balki rost javob bergan bo'lsachi. Bizda ham qo'sh, xo'p, 3 ta savol bitib qolganda ketish kerak. Keling, variant o'ylaylik, qarang, bizda hozir boshlovchi ham qo'shiqchi ham otlar. Kim bor bizda? Zo'r TV kanalida boshlovchi ham qo'shiqchi bo'lgan boshlovchilar. Uxlamaysiz. Tolib aka ham borlar, Tolib Isroilov, boshlovchi ham qo'shiqchi. Xo'p, anaqa bor. Jenisbek bor. Muzaffar Mirzabekov bor, Dilshod bor, Otash bor. Ham qo'shiq ham aytaman otlar hozir. Shukr ekan, voy, shukr ekan. Erali? Yo'q. Nima fikr bor? Qanday variantlar bor? Lekin Mamutdagi o'zinikimi yo boshqami? Yo, to'g'ri deb aytish. Qo'yilgan, qo'yilgan bu. Hamma joyiga qo'yilgan. Xolasiz bor, ushlab ko'rishingiz mumkin. Ushlab ko'raymi? Sir berasizlar. Bola, bolada hali sut hidi ketmagan. Nima deb o'ylaysiz? Bor ushlab ko'rasanmi yo? Albatta qazil. Xo'p. Prosta buni og'zi ochuv shunaqa-da. Erali, yana qayerlarga qo'yilganligi haqida so'rab ko'rasiz. Xo'sh. Erkasiga qo'yilgan, erka. Ha, yana qayerga? Qara, o'zi bo'lim olgan-ku. O'zi bo'lim olgan-ku, uxlamaysizmi deb. Kulla, sen qaysi kuni chiqasan, uxlamaysizmi? Umidapam bor, umidapam. Umidapam topdinglami? Umidapam topdik. Bo'ldi, umidapam aka atboy. Xo'p. Qizidan go'zal bor. Agar qizi. Qizi go'zal. Etmaydimi? To'chni aldamaganmi kim bu hozir? Hozir agar misol uchun, ha, bo'lishi mumkin, agar boshingni sani yong'osinadi. Agar mash aldagan bo'lsa hozir, sen ketasan. Chunki biz bitta savolni uchchalamiz bittadan berib oldik. Haqiqat ayol kishi bo'lsalar-chi? Yo, ayol kishi emas. Qo'shiq eshitdingiz-ku, Halimpa? Bali, turqon ovozini eshitdingiz-ku. Ona sher, sen ketasan der. Lekin yolg'on. Qani ketdik, davom etamiz. O'zingchi bir ana ilmi olib tashab ketasan-a, Ma'ruf Xo'ja? Haqiqiy qo'rquv nima ekanligini his qilganmisiz? Yo'q. Unda o'g'irlangan niqob loyihasini tomosha qilishda davom eting. Va meni kim ekanligimni topib ko'ring. Men eng qo'rqinchli tushingizdan ham qo'rqinchliroqman. Meni ko'rganingizda butun vujudingiz titrashi aniq. Chunki men qichqiriqman.
qorong'u yo'laklardan yolg'iz o'tganingizda orqaga ham bir qarab qo'y. Balki men izingizdan ta'qib etayotgandirman. Ha, ha. Meni qichqirig'im, ya'ni ovozim shu qadar kuchliki, san'atda o'z o'rnimga ega bo'lganim shubhasiz. Tun o'z yopinchig'ini olam uzra yopganda men paydo bo'laman va kimnidir zulmatga olib ketaman. Hey, tansoqchi, bugun seni kelgan. Qiz dostasi hamda krik janoblari. Savol bor edi. Qichqiriq janoblari. Qichqiriq savol bor edi. Xalqlar do'stligi saroyida konsert berganmisizlar? To'xtang, bir marta necha marta konsert bergansiz? Bir marta konsert berganmisiz? Nechinchi yil? Esimda yo'q. Iya, qayerda esdi? Bir marta konsert beriladi, esda bo'lmaydimi? Ancha oldim. Mayli, yilini aytasan, necha yil oldin bo'lsa ham. Aytasan! Hey! Aytmasin! Hey, yoshini so'raganman, necha yoshdan? To'g'rimi, 30 dan 40 demay, mendan kichkina. Nechinchi yil? 2010. 2010. Nega 2010-yilgi yil konsert bergansan? Yakkaxon konsert bergansiz, ha? Yo'q. Gruppa bo'lib ishlagan bu. Ha, demak siz guruh. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Bizga aniq javob kerak. Yo'q. Nima yo'q? Guruh bo'lib ishlamagan. Ha, barcha hayajonlanmas, guruh bo'lib ishlagansiz. Lekin ba'zan hamma narsa bo'lishi mumkin degan javobini ham to'g'ri talqin qilishi mumkin. Balki guruh bo'lib ishlab Yakkaxonga o'tib ketgandir. Balki Yakkaxon bo'lib keyin guruhga o'tib ketgandir. Shunaqa bir izoh bermoqchi bo'ldilar. Qichqiriq. Qoraqalpog'a yaxshi borib keldingizmi? Qachon? Qoraqalpog'a. Men bormadim. Chaqirishmadi. Bugun ertalab reis bilan kelgandim. Bugun ertalab reisda qo'nmadingizmi mabodo Qoraqalpog'dan? Kecha siz bilan telefonda gaplashmadik-ku biz. Yolg'on qolmaga? Yo'q, yo'q. Va 40 emas, 40 dan sal oshganda bu. Lekin baribir men sansiraymanda buni. Bizda taxmin bor-da. Bizda taxmin bor-da, shunga yetdim. Yaqinda qudali bo'lding-a sen? Yo'q. Yaldimi? Kidiryapti uje bizani bu. Yaqinroq borsak maylimi? Xalim opa, Turkiya safaridan sizga bir qop siz olib keldim. Siz? Ya uli naborot sansiraydi bilasan. Mana Turkiyadan menga atir olib keldim Arifxo'ja. Bu el menga qani? Chakaga o'tsin. Menga qani? Atir podarka qildim. Sizga ham bor. Meni ham xalq oldi, xalq ko'rsa. Endi xalq oldi. Atir bo'lganda qo'ymas qolsadi. Meniki qani deb. Xo'p, kim? Oldilarga yaqinroq borib ko'rsam aylim. Jo'lon bormasa bo'lmaydi. To'g'risini aytsam, ishoninglar, rahbariyat tomonidan oldiga kelish taqiqlandi, rostdan. Iya. Nega? Rostdan. O'shaning uchun keyingi safar har bir ilan qo'lingizga. Iltimos, oyoq kiyimingizni sal ko'taring, kiyimingizni ko'taringmi deb ko'rsating bizga. Adashdik. Erini botinkasini kiyib kelgan ma'lumcha bu. Alaqa yo'q o'xshab, Sevara Solievga o'xshab. Xo'sh, so'nggi qaror. Bo'pti, bitta paskasga ber, qaysi ko'rsa, qaysi production ishlaydi bu Zo'r TV'da. Ma'rif qo'ying, qanaqadir bizga yordam bermaysiz. Ma'rif yordam bermaysanmi? Zo'r TV'ga bir paytlar aloqasi bo'lgan. Ha, hozir yo'q, ha? Hozir. U yog'lik, bu yog'lik. Hamma kanalda o'yin yuribdi. Kelalla, ketalla. To'g'rimi kirik? To'g'ri kirik. Savol bermoqchiman. Oilangizda san'atkorlar bormi? Yo'q. San'atkorlar yo'q. Bitta oilaga bitta yetadi. O'zbekistonning qayerdansiz? Toshkent. Toshkent, ha? Qoq kindigidan. Rahmat sizlarga. Menimcha variantlar yaqinlashib ham kelmadinglar. Siz aytgan variant. To'xtab turing, hozir o'ylayapmiz. Biz hozir endi jamlayapmiz fikrni. Ha, biz hozir ochiq aytaman, dizaynni Dilshod ekan deb o'yladik-da. Endi hozir ayol kishi o'ylash kerak. Kim bor? Qo'shib chiqqan boshlovchi bizda. Ha, bir paytlar aloqasi bo'lgan. Ona sher g'azablanyapti-yu, uchta yolg'onni gapirib bo'ldi deb. Mana qara, Iroda Nosirova emasmi? Yo, bir paytlar deyapti-ku. Aldamayapsizmi? Yaldashyapman. Yo, Marqo'ji sizga savol beraman. Bir paytlar aloqasi bo'lgan
Hazır. Hazır şunu etti fakat kanser verme yaptı. Doğru mu? Demek böyle başta uçup olma geldi. Halim be böyle geldi gitti geldi gitti. Demek koşukça köpüro urgunu koşukça ver geldi böyle. Şimdi utlap gittiler. Nukul topsa uçuna yapılı işletese nasıl? Ha? Nukul yakınlaşması uçuna yapılı. Yakınlaşması bu darı bağını topat bize. Utlaşması. Ayo o mastıp koyadı. Yok yakınlaşması. Devam ettiler. Hap saval. Siz bile yakın orada koruştuk mu biz? Yok. Ben bilen ki? Yok. Yakın orada sizle o şahsen tanışmış mı? Ha. Gastrolüge borgamız mı? Gastrolüge borgamız mı? Yok. İrali bilen ki? Yakın ortada görüştünüz mü? Yok. Yok. Abi şey, hizmet doğrudan taşkara deyken de. Onda çıkın bilen görüşmek yalnız. Kana kadar zıvan yele var mı? Ben bir tasa oğlum. Sağ ol. Zıvan yok. Stop. Stop. Zvanya bor ekan. Xizmat ko'rsatganmi? Yo'q. Nihol, ha? Nihol mi? Xo'p. Nihol-skiydi. Balki Nihol. Dinnoza ismi ham nima ekan? Bizga zo'r tuvga aloqalar yo'q edi. Davlat mukofoti. Kim bor bizga Nihol-ga aloqasi bor? Kimlar bor edi Halimpa? Zo'r tuvada ishlayapti. Oldin deyaptilar. Oylarim. Devam etadi. Xullas ayol kishi to'g'rimi? Dimandan so'raysiz, o'zidan so'rang. Agar aytmasam, men o'zim borib o'zim ko'raman hozir. O'zim borib ko'raman, o'zim. Bu ham taniydi-da ko'pchiligini. Yeral borib kelgan bir o'ralash shamol qilib kelgan. Mumkin emas, mumkin emas, rost. Agar boshqa bundan keyin umuman mumkin bo'lmaydi. Muxlislar savol bersa maylimi? Variantlar bormi sizlarda? Kim? Kim? Lola yok. Yo Lola ko'p Lola o'zbek tilini. Assalomu alaykum. Sizlarda bormi variant? Qo'li ishgan. Narsa kiydirib qo'yibdi. Arni chaqtirganmiz. Qarib olib qoldiramizmi? Nima deymiz? Variant kelmayapti-da. Ochamiz lekin bor-u. Menga qiziq bo'lib ketyapti lekin yomon. Menga ham qiziq bo'yapti. Yo o'g'il bola yo qiz bola deb ikkalasi. Yo ayol kishi. Yo o'zi uchinchi jins yo'q-da. Yo o'g'il bola yo qiz bola bo'ladi. Ja unaqa to'lacha emas deb hozirgandek ichiga nimadir o'sha bilib qolmasin deb. Yo aytaman-ku, urib olgan deb aytaman-ku, mamlar ishirib olgan. Kelmayapti-da Halimpa. Yo'q, agar qiz bola bo'lsa qaysi variantni bergan bo'lardi. Kelmayapti tushdingmi? Dilnoza ismi Aminova bor. Yana kim bor? Dilnoza ismi Aminovani Zo'r TV'ga umuman aloqalar yo'q-da. Bular bir paytda yangi ochilgan paytda aloqalar bo'lgan-da kanalga. Shunaqaroq. Kuta olmaymiz. Va sizlarda variant bo'lmasa, rahmat aytishdan boshqa iloji yo'q. Yo, to'xta, jo'la ochmasa, vashi. Men ko'rsatuvga chiqqanman yo'qmi? Ko'rsatuv bormi? Ha? Ko'rsatuvlari bormi? Ko'rsatuv yo'q. Ko'rsatuvlari bo'lmagan-a o'zlarini? Yo'q. Hozir bo'lgan. Hozirgi kunda qatnashyaptilarmi qaysidir ko'rsatuvda? Ha. Nimaga? Ha, hozir boshlovchilik qilasiz qaysidir ko'rsatuvda? Endi nimaga ismini ham aytsin, familiyasini ham. Yo, men savol beryapman, mayli. Yo, sizga emas, Eraliga aytayapman. Bo'ldi. Hozir qaysidir kanalda boshlovchilik qilasiz, to'g'rimi? Zo'r TV deyapti, to'g'rimi? Yo, Zo'r TV'dami? Ha, deyapti, Zo'r TV'da deyapti. Hozir. Xo'p, Zuhra Soliyevami? Charchadi, rostdan charchadi. Chunki mana bu yerlarga konsert bermaganlar. Hurmatli hakamlar, og'ir narsalar qo'yilgan, charchab ketdi. Ruxsat beringlar. Endi yo'q, ruxsat bermaymiz. Bizga nima pul 100 dollar pul emas hozir. Ochib yuboraman. O'tirib oling, kirik. O'tirib oling. Ha, o'tiring. Xotirjam o'tiring. Menimcha bular ertalabgacha davom etishadi. Hozir keyingi uchastik chiqadi, siz menimcha shu yerda turasiz, siz o'ylab topishadi. Yomon ko'ryapti. Kadrni qarang zo'rligini. Lekin zo'r o'tiradilar ekan. Mana o'tirmaysiz, shundoq qilib, bundoq qilib o'tirasiz. Ha, Suyanov, mana shunaqa. Kelmayapti-da Halim. Yo'lni ochmasa bo'lmaydi. Amakijon. Farqi yo'q, nima desa shu Halim. Bizga bitta ertaga aytib bering. Ikkita bo'lsa yana. Mana bo'pti, qara, biz ochmoqchimiz. Bor bir ikkita baland, lekin ozgina pastkasga keldi. Mana sizga savol. Bizni hozir taxmin qilgan odamlar ichida yaqinroq qayerdir keldikmi? Yo'q. Umuman yaqin kelmadik. Sizlar shunchaki bu ishtirokchini hozir qaytarishinglar kerak. Nima?
aytgan variantinglar o'ylab yaqinlashayotgan variant. Sen variant berishing bizaga pastkasga berishing kerak sababi chunki sen bitta aktyormi aktrisani bo'rttirib olib chiqib yuborasan. Ne bizaga? Biz o'zini siluetini ko'rmayapmiz hozir. Siluetini ko'rsatsak bilib qolasiz. Yo'q, unda emas, biz qachon turibdi-da. Chunki o'zlarini namoyon qilmayaptilar xullas. Men bitta narsa aytishim mumkin. O'tgan safarga o'xshab, anaqaga o'xshab aytmayapman, Buxoroga o'xshab, yaqin keldingiz deb. Madrada qarg'an qo'yib qo'yib, aloqasi bor. Birinchi reys deb qo'yasiz. Bitta yaqinlik berishim mumkin. Xo'p. Bir paytlar ko'pchilik uchun anchagina yangilik, yoqimli bo'lgan, sevimli ham bo'lgan. Hozir ham shunday, lekin o'sha paytda boshqacha bo'lgan. Iy, palonchi deb qabul qilingan. Sizga savol. Siz bilan bitta kinoda o'ynaganmizmi? O'ynaganmiz, a? Demak, guruh bo'lgan, guruhdan keyin yakkaxon bo'lgan. Lekin hozir aniq boshlovchimiz o'rtaga kelardi. Proyekt boshlagan. Proyekt boshlagan. Sizga savol. Samarqanddan emasmisiz, mabodo? Yo'q. Zuhrabon sketch show'da bor edilar-da. Nega konsert bermaganlar? Aldab olgan bo'lishgan, konsert berganman hozir. Qo'shchimasdi, Irod Nasirova. Rahmat aytib qolishdan ilojimiz yo'q. Lekin men Iroda doman boy ham aytdim, eshitgan bo'lsanglar, men Iroda Nosirova deb ochaman shuni. Jo'la. Iroda Nosirova deb ochamiz shuni. Zuhra Soliyev deb otsangchi. Zuhra bugun tug'ilgan kuni. Chiqmagan bo'lsa ham. Eng e'tiborlisi Iroda Nosirova ham bugun tug'ilgan kuni. Birga tug'ilishgan ular. Tug'ilgan kuningiz bugunmi? Yo'q. Iroda Nosirova deb ochamiz. Chunki anchadan beri ko'rinmay keyin Zo'r TV'ga kelib, bu informatsion programmada ishlayotdi, keyin yurakdan gaplashamiz ko'rsatuviga o'tib ketgan Iroda Nosirova. Yo'lni ochamiz. Agarda men variant berdim. Eslatib o'taman, agarda ushbu ishtirokchi siz aytgan inson bo'lmasa, ishtirokchi mavsumni qaysidir sonidan yana efirga qaytaradi. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Mayli. Iroda Nosirova. Qo'shilaman gaplarga. Da, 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 da. Iroda Nosirova edi. Iroda Nosirova. Da. Tabriklaymiz. Nima deysizlar? Ochamizmi? Na, qo'p. Qo'p, ten Halimpas, sizlar kinoda o'ynaganmisizlar? Va hurmatli ekanlar. Agar o'y kinoda o'ynagan bo'lsa, Iroda, men bilan. Yo'q, men bilan dedim. Men bilan ham o'ynagan. Men bilan o'ynamagan. Janob hech kimda o'ynagan Iroda men bilan. Alish bilan o'ynaganmiz-ku. O'shani aytib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi Mono Elektrik savdo belgisi. Biz to'g'ri tanlov bilan, hurmatli hakamlar, sizni tabriklaymiz. Voy! Hatto kep qoldingsan. Nechi vaqtda chiqqansan sen bu yerga? Nima aloqasi bor? Kavrab loyihasini ilk ishtirokchilardan. Tongi dastur olib borganman Jonli aka. Yo'q-e? Ha. Ko'rmagan uxlayotardim deb aytdim. Tushunman. Sen 2010-yilda konsert berganmisan? Birgalikda Jahon aka bilan konsert berganmiz. Bir marta Captiva'ni 2010-yilda berilgan konsert Jahon aka bilan. Bittasi duet etgansan, o'tdi to'g'ri. Yo'q, o'tdi solni ham etgansiz. Ha, Akfa konserti bo'lgan. Akfa'ning konserti. Yo'q, mana misol uchun konsert bergan odam 20 ta ashulasi bo'lish kerak, repertuar. Repertuar bilan chiqmagansan. Bo'lgan, bo'lgan, repertuar bilan chiqqanman. Akfa Media konsert qilingan shu payt. Ha, proyekt bo'lib chiqqan. Xo'sh, tomoshabinlar. Endi bunga yaqin kelmaganimiz sababi, birinchidan, birinchi mavsumda ham Ruxshona chiqdi. Ikkinchi mavsumda mana oldida juri bo'lib o'tirdi. To'g'rimi? Endi uchinchi marta yana sahnaga chiqyapti. Ilojimiz yo'q, bari ochishimiz kerak edi-da. Chunki menga mana shu proyektda ishlayapti degan uchun men Irodaga tortib ketdi xayolim. Rahmat Ma'rif, hamda qalay qilib turganingga menga. Rahmat, rahmat sizga. Yaqinlab kelmaniga. Qo'yamiz. Rahmat. Ruxshona! Shoshmaymiz. Mono elektrik savdo belgisidan arzimasa deb istalik sovg'asi. Ajoyib. Qiyofa bilan. Hozir Ruxshona ozishga harakat qilyapti, bechalarni semirtirib qo'yganini qaraman bilan. To'g'rimi? Ruxshona! Rahmat. Rahmat. Xalifa bilan hozir necha safarda topa olmayapmiz, bor-ku. Shuda. Bugun aniq topmasak bo'lmaydi. Topishimiz shart. Plus qo'y. Men topa olmasam bor, kayfiyatim tushib ketyapti necha safardan beri. Sizning kayfiyatingiz o'zim ketaraman. Topa olmasam bor, keningiz uyga kirgizmaydi bugun.
O'tgan haftadan bir sim pul topmadik o'g'irlangan niqobda. Voy. Bir. Bir pas yorimizda tursa. Bungacha yemang. Erali, shu 600 dollar bilan ko'tarib cho'ntagimga hisob ketamiz. Hayda banaki. Qaraga. Otasi o'lmagan kim bor? Mendan faqat gadovchilik qilib pul oladi. Farq hoca. Labbi. Men bugun va'da beraman. Xolisi Halimni topamiz bugun. Bitta bo'lsa ham topamiz. Ikkita bo'lsa ham topamiz bugun. Lekin bizagacha bu krik chiqqani chunki bort tirilganda, biza ko'rmaymiz. Mana bizada masalan ikkilanish bir xil paytda kimligiga yaqin kelib turib, o'sha-o'shamasi ochamiz. Lekin biz umuman aktyor aktrisani o'zini bilmasak harakatda. Masalan bir xil paytda buni oyog'idan yoki oyoq harakatidan tanib olamiz-da. Bunga ko'p narsa qo'yilgani uchun bizga qiyin bo'lib harakat ham qilgani yo'q-da. Harakat ham qilmayapti-da. Cho'lsan, o'shaning uchun sal bizga nimadir bo'lish kerak. Majburlab qo'ydirgan lekin, majburlab turib qo'ydirgan. Aa. Ushib qo'yadi. Yaxshi ham ushab ko'rmadingiz. Ushab ko'rganingizda ham baribir oxiriga yeta olmasiz. Olqishlab qo'yamiz. Demak, Ruxshona keyin yana chiqishi ham mumkin. Bir dona noto'g'ri javob uchun qo'shilgan to'xtang, obrazdan biri. Biz menga qarang, Ruxshona nima chiqdi hozir? Biz o'tgan safar Ruxshona topganmadik. Yo'q, yo'q. Ruxshona bosh birinchi sezonni birinchi kunida top chiqarib olishgan. Birinchi mavsumda. Birinchi mavsum, birinchi ko'rsatuvda chiqib ketgan. Ishtirok etmaydi deganingiz-ku? Aka, birinchi mavsumda bizda qonun qoida boshqacha edi. Oxirida bittan olib qolib yetish kerak edi, lekin hakamlarni noto'g'ri uslubi bilan qurbon bo'lgandi Ruxshona. Joyda ochamiz deb turib olishgan, oyoq kiyimidan tanib qolishgan. Yo, tushundim. Siz o'z aytganingizki, birinchi mavsumda ishtirok etganlar, ikkinchi mavsumda ishtirok etmaydi deganingiz manimcha. Shunaqa. Sal gapiga javob bera olmayman, ma'ruf. Ko'rsatuvdan keyin so'rab olamiz. Ko'rsatuvdan keyin so'rayman. Davay, davay, davay. Xo'sh. Chaqirib qo'shqasin. Bitta noto'g'ri javob. Uchta yangi obrazni o'g'irlangan niqob sahnasiga olib keladi. Senga yaxshi yuz yuz. Yana qo'shilyaptimi hozir shunda? Qo'shiladi. Obbo. Bu tugamaydi, bu tugamaydi. Keyingi ishtirokchilar ayting, men sizga javob beraman, chaqiring. Topasiz? Topasiz. Qarshi oling. Ona tabiat obrazi. Majnun tolning novdalari bo'lib ketdi bu yoqa. Da. Assalomu alaykum. Katta kana ona tabiat ekanlar. Aylanib ketdi. Nigor yaxshimisiz? Sizimiz Oybek yaxshi. 5 yil. Endi qadim bor. Bo'lishi mumkin variant, variant. Ha, ha. Ke sayyora bo'y yaxshimiz. Hammani aytib chiqaman. Hammani chiqaman. Gapiring, gapingiz bormi? Salomlashing. Salomlashdingiz. Sanatdan. Ha? Voy. Ovozlaringizga ovozlarim. Yana variant kim bor? Halimba va shunaqa bo'ylik. Sanatdan anchagina yiroq bo'lgan ona tabiat sahnada. Iltimos, aldamang. Sanatga aloqasi bor bu insonni. Halimba yana kim bor variant? Menga sirasi Nigor Sayyora Qoziyeva keldilar. Erali sizga nima keldi? Menga shu hakam haqiqatlarga mana qo'shilaman. Bo'yis yaqinlar, yaqin ekan sizga. Gaplashsanglar bir-biringizni tez eshitasizlar. Qalaqasiz, yaxshimisiz, ahvollaringiz yaxshimi? Chotki hammasi. Voy, sizni chotki. Voy! Bitta bidildoq keldi yana. Lekin tosh keldi. Halimni to'lachoq akalar Nigor atpada aytmanim. Ko'lacharoq aka. Xola tabiat, ona tabiat. Sal oldiroq yuring. Xola deb aytdi, demak yoshpasti aka. Bo'ldi. Savol. Surxondaryodanmisiz? Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. O'zi ha yoki yo'q deya javob berishingiz kerak aslida. Yo'q. San'atga kirib kelganingizda, san'atga kirib kelganingizga 40 yildan oshdimi? 30-40 yildan. Yo'q. Yosh nechida? 30, 40, 40, 50. Qaysi biri? Birinchi, ikkinchi? Odatda ayol kishidan yosh so'raydi. Men ham ayol kishiman. Nima qilib erkak kishi so'rayotgani yo'q o'sanda? 30, 40, 40, 50. Qaysi biri? Yomondan kichkinamisiz? Nima deyapsiz? Baribir qo'yib bundoq qilib, qo'y yoshingizni otmoqchimisiz hozir? Nima dedingiz? Qo'y bundoq qilib. Nima deyapsiz? Baribir qaramang. Kalonka, palonka endi o'tirib turgan. Shu tabiiy divan esa bergansiz, ha? Shu divan meniki, to'g'rimi? Ha, de, xolisen kreslo qo'ydirib ol. Variant aytilyapti, 30 dan 40 gacha, 40 dan 50 gacha, birinchi yo ikkinchi qaysi biri? Dollar kursi ko'tarilgan.
Ey, nima aloqasi bor yoshga to'ldirib? Yoshingizni ballaroq ayting demoqchisiz deb hozir. Obiya valichi bo'lgan do'stsanmi, nima demoqchisan hozir? Sizga aytyapman, siz dollarchi bo'lgansiz, shu dollar kursi qanday? Rangi yaqin do'stsam, rangi yaqin. 30 dan 40 gacha birinchi variant, 40 dan 50 gacha ikkinchi variant. Qaysi biri? Necha yosh atrofida yoshingiz? Birinchisi bo'lishi mumkin. Va bu nima taxt tug'ilgan metrga yo'qmi tug'ilganlik haqida? Ha? Ne, yiqilib tushgandan keyin aynib qolganmi hozir? Qanaqa? Hamma savolga bo'lishi mumkin, Surxondaryomiz. Bo'lishi mumkin, onam yo'lma-yo'l tug'ib kelganlar, demadingiz-da? Yo'q. Yo'q dedim-ku. Bo'pti, qara, konsertlar berganmisan Xalqlar do'stligi saroyida? Ma'ruf sekin bo'lmoqda. Savolingiz yomon boshqacha chiqyapti, qanaqa? Sallam, bitta gapirib qo'yay yana. Lekin yosh ko'rinadi. Ey, bizni sayyora qozi yuvadi deb o'yladim, qarasa ular og'irroqlar-da. Ular og'irroqlar, boshqacha gapiradi. Lekin eng og'irisiz. Bilaman, toroz bo'yicha urib qo'yaman. Qalimba, yana kim bor variant? Mashaq qo'yib pas, yana sal so'rachidan keyin kim bor? Parz do'pasini chaqiryapti, qarang. Chaqiryapti. Kim? Ha, mo'g'ilcha chaqiryapti. Qaramang, bo'yingiz ochilib qolyapti. Bo'yingizni ko'rinmoqchi erali. Siz bilan ko'rishganmanmi, yaqin orada? Siz bilan ko'rishganmanmi? Yo'q. O'z taniysanmi o'z buni? Ko'rishi mumkin. A, taniydi, lekin taniydi. Taniysanmi buni? Yaqin atrofda ko'rishganmiz. Luiz opa bo'lishi mumkin. Luiz kablo kiyib, uni figurasi ajoyib turadi, tez haqida. Judayam ko'rinishga ega. Kim bor bizda? Misol to'lachidan kelgan. Bo'yi pastroq. Kelmayapti deb variant. Dashulini eshitdinglu bu. Qo'shiq eshitamiz. Ona qo'shiqlaringizni ayting. Keyin ona tabiatda o'tlagan sigirlardan sutob kelgan bo'lsangiz, Eraliga berishimiz kerak. Erali ichmaydi, sterilizovat qilinmagan sutni. Bu yerda tuz suv bor. Mandan o'tib ichdimi, yeb ichmaydi bola. Ko'rdingiz? Panagramma deb bundoq qilinmaydimi? Qani ketdik, qarshi oling, ona tabiat bizda. Ona tabiat. Anor, anor qizlari, mana shu opinglarni olib chiqib ketinglar. Lekin men boshqa savolim yo'q. Chunki panagramma ketyapti, mikrofonni ushla deb bizni ozgina paskasga beryapmiz, chunki qo'shiqchiman. Tayyorlanmagan, kelgan krasovka damini bilmayman, balaroq kablo kiyib kelsalar ozgina keyin bitta joyda turib ashulayapti. Mahoratni ko'rsatish kerak bu yerda. Va yuragidan roziman, chiqib ketsinlar, keyin ko'rsatib. Siz yuragidan rozimisiz? Yuragidan roziman. Axrana, iltimos. Olib chiqib keting. Mana Eraliga ham men javob beraman. Eraliga ham, menga Jo'longa ham javob beraman mana. Ona tabiat o'zi rasvo bo'lib bo'ldi. Da-da. Mana bir qarasang issiq, bir qarasang sovuq. Bir qarasang dollar beradi, bir qarasang yo'q, bir qarasang Abdushi rozi bo'ladi, bir qarasang boshdan. Erali, anu desam, anu gap boru, beradi-yu oladi deydi-yu. Mana beradi-yu oladi degan gap mashi bo'ladi-da. Aymanda o'sha. Ko'rding? Abdumarov beruvchi oluvchi. Shunaqa. Kimga berasiz olib uni? Iya. Ha. Qama pul bo'lib ketaman hozir berganlarim. Iya. Ona demak, hisobimizga hisob turishimiz kerak bo'lsa, shilib ketadi lekin. Kissiz ham menimcha bo'lsa kerak. Ey, sen bunun kissasiga javob ber, biz turibmiz mana bankda. A, siz kissiz menimcha. Buniki ham sig'adi xotiroma. Lekin bitta narsani bilaman, sizning kissangizga Erali indamasdan sig'adi. Da. Cho'ntagingiz savol. Bu hali navichok, bu bank katta bo'lib ketadi buni. Oho, bank ochyapsizmi? Ochadi kerak bo'lsa. Nima degan? R A L I. Yetti. To'g'ri? R A L I, ha. Kelajakda, bu dushida. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mars'tan otmoqchi, Mars'tan. Do'g'rimiz bor uje Mars'ga. Hozir raketa tayyorlashyapti, to'g'rimi? Bulla uchamiz. Yuray baqvat. Oygami? Ha. Elon Musk'dan oldin chiqib boring-da, keyin Elon Musk bo'lasiz. Lekin ismi siradim, xafa bo'lmaysiz. Bo'l. Siz qiyinlikim. Ba, menga. Qo'yli, siz sig'as. Men o'zim ketingizdan chiqaman. Bitta savol bor, Erali. Mana katta bassen bo'lsa, mana ko'p ko'ryapman ijtimoiy tarmoqlarda toqqa chiqqanlaringiz videosini qo'yyapsiz. Bassenga kalla tashlaysiz, to'g'rimi? Qanaqa tushasiz? Chiqqandami? Ha. Quloq ketib tushadi. Biz judayam yumshoq tushamiz. Yumshoq tushamiz. Lekin siz yumshoq tushishingizga ishonmayman. Hali ham yumshoq tushadi sizdan ko'ra. Yo, siz adashdingiz. Erali naqa tushmaydi, men tushiraman bunaqa. Mayda tushsam butun Toshkent biladi endi uni biladi. Yer qimirlaydi. Albatta. Olqishlab qo'yamiz ajoyib hakamlarimiz. Yer qimirlamaydi, tug'an butun ketadi. Ashib, bilmaydi, yosh bola bu. Marhamat, keyingisini chaqiring.
Ona tabiat yaxshi tayinlanmabdi. Ona tabiat shundoq ko'chaga chiqibdi-da. Yosh. Kanser bermagan. Yo, nima o'ylagan roli uchun biz buni topishimiz kerak hozir. Atirgul yosh, lekin bebosh. Ma'rif, savol cho'nsam, bo'tdi. Nima ijod qilib qo'yganki, biz buni topishimiz kerak. Taniqli. Taniqlimi? Bizda taniqsizlar chiqdi. Ha, endi qara, o'sha serialda o'ynaganmi doma? Yo, kinoda deb javob berilmayapti. Yo. Yo, seriallarda o'ynagan. Lekin serial omad keltirmagan. Yemagan, ha? Kinoda o'ynagan, demak. Kinolarda ham bor. Erali bilan ham o'ynagan. Iya. Men buni o'ylagan, lekin birdaniga topaman. Erali bilan o'ynaganmisiz? Raqsga tushganmiz. Raqsga tushgan ekansiz. Birga o'ynagan ekansizlar, raqsga tushgan ekan. Yo, men bilan raqsga tushgan. Qatta raqsga tushgan, Basri babadami? Ha, raqsga tushgan. Kim? Kimlar bilan raqsga tushgansan? Halima opa, qo'l oyog'i yetmaydi barmoqlari hozir raqsga tushganlarini. Qayerda o'y ana qilichi mana mana qilichi? Qilinchi? Qilinchi. Qani ko'p bu qiliqlardan bilan. U ana. Topdikmi? Qani kim deb o'ylaysan buni nima likka berganidan? Kim bilan raqsga tushgansizlar hali? Aka, yarim Toshkent bilan tushgan raqsga. Hoppa, yo'q, to'g'rimi? Ha?
Doğru mu? Ya bu mu, o mu? Yarım taş kimler raqs ketdi. Erali ham Basri baba ikiga hamma aktrisa xonandalar bo'lgan. Men o'zim kutib olaman. Bu hammasini. Devi, Devi, Marif hozir bitta mutti yoqdilar hozir. Aktrisa deb, aktrisa demay bu qiz. Do'drab qoldi, to'g'irlab ketdilar Marifjon. Men bu qanday qilay, nimaga mutti bo'ldi? Bo'ldi, keti tushundim. Qo'shiq eshitdingmi, keyin gaplashamiz. Da. Ha, bir chochil chatirgul. Faqat chochilganingizda barglaringiz chochilib ketib, kal bo'lib qolmang, tushundingizmi? Bitta chochiling qani, ketdik. Yo'q, chochilmasinlar, sochi chiqib ketishi mumkin mana. Ha, o'sha. Sochi chiqib ketishi mumkin. O'shachi, sasi kelib o'lavering. Eralni oldiga borib sochilmang. Bitta bargiz chiqib qolsa ham Eralni bosib qo'yadi. Davom etamiz. Qani ketdik. Qizchamizga alohida qarshi. Ey, gap yo'q, mazza qilib. Juda ham berilib o'ynayapti. Berilib o'ynayapti. Mazza qilib, mimikalar. Omad tilayman hayot yo'lingda. Juda ham zo'r raqsa chiqadi senda. Malladdes assalom, davay. Rahmat. Yangi yulduzlar raqs asasining lobar qizlari. Ey, voy ey, voy ey, voy ey. Assalom. Qizchilari ham bor oxirida. Yana bitta bo'lsin, o'sha yerda yana bitta bo'lsin. Voy, raqsa qizchi. Bir tinga madla sizga. O'shlaqa bo'lsin yana bitta.
Zor aktrisi ham bo'lishi mumkin. Da, da, chiroyli. Bola boshidan ma'lum dedi, shu qiz bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, siz yoshligingizda shunaqa bo'lganmisiz? Albatta. Qanaqa bo'lgansiz? Agar unaqa bo'lganingizda mashhur bo'lib ketardingiz. Ha. O'ytasiz, mashhur deyapsiz-ku. Lekin Qalimni qo'shuvni yomon aytmadilar. Da, qo'shuv yomon emas. Savol, konsert berganmisiz, bermaganmisiz? Yo'q. Bermadim. Qo'shiqchi emassan sen? Yo, aktrisamisan? Yoki qo'shiqchimisan? Aktrisa emasman. Demak, qo'shiqchi. Albatta, nima farqi bor, aktrisam qo'shiqchimisan desa? Qo'shiqchiman deyver, aktrisa emasman, demak, men endi o'zingizga javob beraman. Bu yerda juda bir falsafa o'ylab topdi-da, agar aktrisa emasman desa, voy, kim ekan deb o'ylanib qolishingiz kerak. Men voy demayman, xavotiraman. Voy, xavotiraman. Bunaqa turgunlarni ko'rib savol, boshlovchilik qilasizmi, qilmaysizmi? Ha? Ha? Boshlovchilik qilasiz. Boshlovchilik ham qilasiz, ham qo'shiq ham aytasiz. Ha? Xohlasam. Tushunmadim. Xohlagan paytda, ha. Xohlagan paytda. Demak, Qalimpa bu boshlovchi qiz. Boshlovchi qiz. Bekordan bekorga sizga hozir aktrisa emasman demadi-bu. Aldab ketyapti. Demak, bu qiz boshlovchi qiz bu qiz. Mani ham aldadi. Qo'shiqchimisiz? Hamma san'atkorlar bor, bizlarcha anaqa universal bo'lib ketyapti, bilasiz, hozir hamma yerda ham qo'shiqchi ham boshlovchi. Qo'shiqchi bitta yo'lda ketmaydi, boshlovchi, aktrisa, hamma o'zini uryotimiz har qayoqqa. San'at oliygohi ma'lum bir yo'nalishda, ma'lum bir profilda o'qitishini hojati qolmayapti. Universal bo'lib ketyapti. Manda variant yo'q, hali bir. Yoshligingda, masalan, qanaqadir guruhlarga taniqli bolalar guruhlarida qatnashganmisan? San'atga o'zi 7 yil oldin teatralning ichiga kirib qiziqish boshladimi yo undan oldin ham bir ikkita rolni ijro qilib yurganmisan? Qanaqa bo'lgan o'zi san'atga kirib kelish? Tug'ilganimdan qiziqqanman. Ha, tug'ilganidan qiziqqansiz-a? Balki tug'ilmasimdan oldin. Nima demoqchisan hozir? Ya bo'ldi, urushmang, urushmang. Nima deysan hozir? To'xtab tur. Nima demoqchisan hozir? Balki tug'ilmasimdan oldin. Endi sal chiroyliroq gaplashib yuboringlar, bo'ptimi? Ota-onasi balki san'atga qiziqqan. Men shuni oldin shundan kelib gapirish kerak edi. Qiziqqanmi? Yoki san'atkor bu savolga javobga qarab biz yana savol berishimiz kerak edi. Tug'ilmasimdan oldinsa, demak, uyinda san'atkor bor ekan degan fikrga kelishimiz kerak biz. Uyda san'atkor aloqador insonlar bo'lganmi? Shundan o'shaqa demoqchimisiz? Balki. Bo'l, keyingi safar darsga tayinlanib kering, iltimos. Darsga tayinlanib, Atirgul. Boshingiz bilan urushib qolmang keyingi safar, deyishmoqchi. Kastingdan o'tolmadimmi? Yo, hayır. Sağ bo'ling. Rahmat! Atirgul! O'z mana shu qizlar chiqsa-chi, men chiqisha olmayman. O'zchi menga jipollab o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi. O'g'il bola chiqsinmi? O'g'il bola chiqsin. Gilam to'quvchisi chiqsinmi? Yo, o'zi boshchilikni beraymi deyman, ha? Yo, o'zi boshchilikni beraymi? Davay, boshlang. Boshlang, chaqiring. Qani, chaqiring, o'zi chaqiring, o'zi olib boryapsiz-ku. Hozir boshlovchilik qilmoqchi edingiz-ku? Kim chiqadi hozir? Keling. Gilamni chaqiramiz. Bitta chaqirib bering chiqadi, qoyil maqom qilib. Mana Gilamni ochinglar, Qalimpa. Chaqirib bering. Marhamat, demak, Zo'r TV'da sahnaga Gilam deb bering. Mana ke ko'rib turganingizda aziz yurtdoshlar. Ha! O'g'irlanganini qo'yib ko'rsatuvdi. Ha! Qani Gilam? Mana Gilamni o'g'irlab ketgan. Chaqiring! Demak, chaqiring. Sarxo'ja! Baqiring, ovozingiz bormi? Voy. Baqirmay nima deyaptilar hozir? Bular baqirishdan shunaqa biladi. Yo'q. Ha. Yo, qulog'ingiz eshitmayaptimi? Yo'q, tiqib olgansizlar, o'zi aytib turibsiz. Ha. Bo'lmasa hozir oldingizga borib qulog'ingiz. Xo'p, chaqirsin, chaqira qo, chaqir. Bitta baqiring, Gilam deychi. Gilam! Voy baladiz. Qarshi olamiz. O'g'irlangan sax. Jo, sekunda qay. Bo'ldi, yet bo'ldi. Davay, yet bo'ldi, bora qol. Qarshi olamiz. O'g'irlangan niqob shou sahnasida. Kim tur? Gilam! Bo'ldi, endi bermaymiz. Kema. O'tkazsa bo'lsangiz, shart qo'yganmiz. E'lon qilsak, pulni bermaymiz, yutqizdi deganmiz. Gapingga javob bersan. Ha, bor, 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 bor. Yo, bermaydi, bor kema. Gilamni taklif qilamiz. Marhamat.
Nima bu sen top endi? Oling. Ko'rding, qozonga yaqin yursang qora suv qadi bola jonim, mana buni olib qo'y. Hop, Gilamjon. O'tkazavar nima savol bergan edi Halim bu. Bu anjalli bola, to'pisdan ma'lum. Bekorga to'pini qo'ndirishmadi. Bo'tda. Patskasi shu edi. Patskasi bor, ha. De, vodiydan anjonli bola. Hop, anjondan. O'tkazavar Ozodbek Nazarbekov emas lekin, uni bilamiz. Hop, savol beramiz. Assalomu alaykum, Gilam. Vodiydan, Andijondan sizni. Vodiydan. Andijondan, hop. Savol. Halimpa. Ha. Qo'shiqchimisiz? Hurmatli Gilam, qo'shiqchi bo'lgan davrda ha yoki yo'q deya javob berish imkoni sizda bor. Qo'shiqchimisiz? Hop. Ha. Bittadan yolg'on gapirish imkoniyatingiz ham bor. Tayyor misiz? San'atga kirib kelganingizga. Necha yil bo'ldi degan? Necha yil bo'ldi? 20 yildan oshdi boshmadimi? Oshib ketdi, ha. Boshqa gapiring, nima deysiz? Oshib ketdi. Aksent tanishdi Halimpa? Tanishmi? Bu boya biz Jo'lon bilan o'tirib, Gilam haqida bahslashdik. Chunki to'ppi bekorga qo'yilmadi. Ani oy qizdi ham xol bekorga qo'yilmagani Nargiz Abdullayeva chiqqan edi. Bularda shunaqa borki, bitta obrazga o'zidan kelib chiqib qilib berishadi. Jo'lon to'g'rimi? Hop, maskalarni, takoy kiyimlarni qilib berishadi. Chunki o'tkazar birinchi chiqqanlarda ma'ruf qo'yib aytganki, kiyimni patskasiga bor deyilgan edi. Bizda mana Halim opa siz yaxshi bilasiz, har bitta obrazda nimadir patskasga, ya'ni nimadir ilmoq bo'ladi. Umuman san'atda bizni san bilan aloqamiz bormi, yo'qmi? Yo'q. Yo'q? Aloqamiz yo'qmi? Shaxsan gaplashganmiz ham siz bilan? Gaplashganmiz. Gaplashganmiz. Men bilan gaplashmagansan, ha? Siz bilan ham shunaqa. O'zi biz san'at oliygohida bitta yillarda o'qimaganmizmi? Yo'q. Biz bilan bu nechta bo'lib chiqotdi hozir? Ha, nechta bu yo'q deyapti hozir? Yolg'on ketyapti. Bittadan yolg'on gapirish imkoniyatingiz bor. Agarda yolg'on gapirmagan bo'lsangiz, yolg'on gapirishda davom eting. Xo'p, Halim bova, Vodiydan Andijonga ko'chdi. Andijonda boshda hozir. Andijonda bu Vodiy tarafda. Vodiy doppa, Qalampir doppa, depak bu. Marg'ilon doppa. Marg'ilondan bular. Bu. Eral nima gap? Qalay? Kayfiyat yaxshi. Ular san'at oliygohida o'qiganmisiz? Semizroqda, mashhur bor-u. San'at oliygohida o'qiganmisiz? O'qigan. O'qigansiz? Ha. Nechinchi yilda? 2000-yil. Biz qatorida xullas. 2000-yillami? Shunaqaroq. Ha, o'shami, shunaqa. Hozir shunga olib kelsam, yo'q deb aytdi-da. Muzdramada o'qigan bu. To'g'rimi? Muzdramada o'qigansan, to'g'rimi? Etdirmasan bilaman kimligingni. Qayerdan bilasiz? Men bilaman. Biz qissa qilamiz, ko'rsatib olamiz. Men bilasan-ku, ana qobiliyatlarim yaxshi. Ha, qo'shiq eshitdinglar, qo'shuvdan keyin yo'lga beramiz. Ko'rsatuv tugadi, mana bugun ko'rsatuv tugadi. Mamut 1 soat 2 soat o'tirasiz. Nima qilasizlar? Rostdan o'sha yerda gaplashasizlar shuni. Ha. Biz mana ma'ruf qo'yibmiz. Men shaxsan uyda o'tirib bor-ku, ko'rsin tomosha qilaman. YouTube'da chiqqan ko'rsin tomosha qilaman. Qarachi hozir, ha. Xatolarimizni tekshiraman-da. Maslahatlashgan holda keyin biz gaplashamiz. Jon, men bekor ketmayman. Chiqqan aktyor, aktrisalar o'tgan safargi sonida nima deganingizni esingizdan chiqarib qo'ymanglar, chunki hamma sonda har xil gapirib turibdi. Analiz qilamiz bu narsani. Har ko'rsatuvda har xil gapirib, bizdan ham turib olib, ochko olishmas. Men chiqsam bosib o'ldirib qo'yaman, to'g'risi. Xo'p, Gilam ashulasini eshitamiz, lekin hozir bundoq qilganda hech qanaqa bir figura ko'rinmagan sabab o'zingizni faoliyatingizdan kelib chiqib, raqslaringizni, jestlaringizni o'ynab berishingizni talab qilamiz. Hozir Gilamdan raqs va qo'shiq qarshi oling. Gilam! Gilam desin bo'ladi. Gilam demasdan. Gilam. Rahmat. Ador bolalar raqs dastasi. Anor rahmat.
Gilam. Hoş, Gilam. Bejizge bu qo'shiq aytilmadi. Mana marhamat. Gilamni yoshlari 40 dan oshganmi? Yo'q, 20 dan. Nimaga bejizge bu shuni aytilmadi, deysiz, Marib Qo'ji? Sizlar doppiga asosiy e'tibor qaratdinglar. Nimaga? Lekin ko'zoynak ham qolib ketdi. Ko'zoynakning nima aloqasi bor? Biz Jahongir Fozilxonov tudik o'zi ko'zoynakni birinchi ko'rganda. Qo'shiq ham bejizga aytilmadi. Yo, piligrim, piligrim. To'xtang, mana mana shu yerda hozir. Bejizga bizning taxminimiz bor, hozir qalampam bilan-da. Nimaga ko'k choy deyapsiz, xo'p. Nima aloqasi bor bu inson ko'k choyi? Keltirib bering, bizga aldayapsiz. Siz mana shu yerda aldayotgan keltirib beraman hozir. Nima aloqasi bor bu odam ko'k choyi? Bu inson. Xo'p, ko'k choyni yaxshi ko'radi deysiz-da. Aydan ko'zoynak taqilganining sababi. Xo'p. Ko'zlari mayusmi? Sababi. Ko'zoynakni bu odamga vaqtcha aloqasi yo'q. Xo'p. Bor. Yo'q. Yo'q. Bor. Yo'q. Ha, bitta o'ynagan rolida ko'zoynak taqib chiqqan, xo'p. Xo'p. Yo'q. Bilaman. Mana shunaqa bir o'sha mana shu qo'shiqlar yaralgan paytda xuddi shu yo'nalishda bir ijod qiladigan ijodkor bor, har doim ko'zoynakda yuradi. Anvar Sanayev emaslik, G'aniyev emaslik. Yo'q, yo'q, G'aniyevdan tashqari ham bor. Nima, nima deb boshqatdan gapiring, hozir tushunmadim. Ko'zoynak taqib yurgan bu odam ijodkor nima? Mayli, men hozir topishlarga yordam berib qo'yish. Xo'p, san'atga kirib kelgandan boshlab ko'zoynakda yurganmi bu? Balki ha. Sen javob berma, men unga. Xullas, bu odamga ko'zoynakning aloqasi bor-a? Balki bordir, elementlarda bor. Xo'p, savol, Gilam, kinolarda ham rol o'ynaganmisan? Mikrofon bor qo'lingda, javob ber, Maribga qarama. Kinoda rol o'ynaganmisiz? Uzi yolg'on tugadi, endi rost gapirish kerak. Ha, xo'sh, muz dramada o'qigansan, ha? Qayerdan shuncha ma'lumotlar? Jim tur, eshitmaysan, ha? Aralashma. Savol beraman. Muz dramada, muz dramani bitirganmisan? Qaysi fakultetligini aytmayman. Nimaga? Marib, qarang, bir gap aytayim. Marib, qarang, turishini qarang, ha? Marib, qalaysiz? Topib qo'yamizmi? Ey, menga qara, Gilam, bitta narsani aytaman. Sen birinchi ashula yozganingda Mallik işte şu aşırıya için Tarana Records falan talaş veriyorum ben. Doğru mu yok mu? Şuna kalma. Bu doğru yine yapırken şu. Haa! Hey Gülüm! Eski sanat korlanan. Doğru mu? Hey Marib! Uçur! Hey bitti bakaleliğine çıkkamız. Doğru mu? Bitti bakaleliğine çıkkamız. Doğru mu? Hey! Ben savunumda cevap ver. Kasetin çıkkan. Doğru mu? Güzelim yana sen uçun yürek. Haa! Haa! Bunu bize hit kıverir misin? Haa! Ne görmüşsün oğlum? Ne dediysin? Aldamıysan! Aldamıysan! Kasetin de sana aşureyi çıkarıvergen mi? Çıkarılgen doğru mu? Resmini başka odam koyuvergen. Doğru mu? Doğru. Ben bana vuruştu gelmem şu anda. Doğru mu? Doğru. Bana gel! Gördüysen sen! Ana! Şu yerde geçemez. Geçemez mi? Ha dedi. Ben. Ha. Aynalıp getay. Aynalıp getay. Hani. Halim bilib bo'lgan. O'tgan safar bilib bo'lgansiz. Yo'q, yo'q. O'tgan safar variant yo'q edi. Qayerdan? Yo'q. Yo'q, yo'q. Siz aytgandirsiz. Hatto aytadimi? Qamashni ko'rib turibman. Men bildim, sizlar bilib qo'yganingizlar. Hatto bildi. Biz bitta narsani bil yo'di. Yosh pakelini likillab o'zini ko'rsatdi deb o'tdi. Tushundingmi? Sharob keldi, sen kelasan. Men javob beraman, ikkita og'ayni chaqirgan bo'lib, bormi? Sezdingmi? Yo'q, men borki DJ'ni ham qilganim yo'q. Men ovozdan sezdim, okey. Ovozdan sezdim. Qalaqasi ovoz. Ey, ovozdan sezdim. Yo'di, bizni yirtdi, chuvalchin qimillasi bilan. Yana bittasi aytaman. Yana bittasi, Marib Qo'ja bittasi aytaman. Ko'zoynakdan borib ko'rinar ekan ichkari. Ko'zoynakdan keldi-ku, ko'zoynakdan aloqa. Yo'di, bitta narsa bordi. Bitta paskaski, masalan, odam o'zini yaqiniga bar nimani beradi. Ko'pchilik bilmagan yo'di bilan biz rasa ishli qilganmiz. Biz yoshligimizdan bir-birimizni. Katta bo'lgan yo'di rostdan ham mana bilmaganlar bilib olsa, Yodigor Mirzajonovni go'zalim ashulasi chiqqandi. Kaseta chiqqan, shu paytda kaseta bo'lardi. Mansur Usmonov rasmini qo'yib Tarona Records chiqqandi. Borib janjal qilganman, esingdami? Bu 2001-yil yo 2002-yil bo'lgan narsa. Men vallohi ham bu chiqqan paytda shu birinchi ashulasida shu bola shuna qilganda men yodi uchun borib, voy qaysi kafe restoranlarda qanaqa janjallarda men buni olib qolardim. Gap bo'lishi mumkin. Masalan, tanimasam kimni taniyman? Men o'sha javob
Yok diyemedim. Vicdan kabul kımadı. Vicdan kabul kımadı. Yapıyor bana. Teşekkür. Yodgör Mirza Canım canımları. Bu ise Mono Elektrik'ten sizge. Alkışlar koyamız. Yapıyor yodgör diyeyim. Hala değil. Omer. Bu Yodgör Eke. Bu Mono Elektrik'ten sizge. Bu Marım Koca'dan bizge oke. Yutsik. Hurra. Marım Koca Ali'nin sizge savol. Yok bir de savol kıyını yaptı. Sizge savol. Bu adamın kuzeyinin ne alakası var? Şuncaki ben Sakar'ın ruhu gibi varmak istiyordum. Bilmem ne yolun. Sakar'ın ovasını bilmesin, ben kuturumuz. Anuar Reto'sa. Bitten yaptı. Ötken sefer umuma varyantı yok idi. Kattan, kattan. Bulacı, kutlu bitten asaydım. Şarap bilen bu bırkıldı. Mesela yet vermem, bizim işte okuyan fayetimizde de böyle Cahan, Cola, Afruz Guruhu, Cahangır Atacanıf, bize Azad Bey, Nazar Bey, hemimizi, Samandar, Mamur Halmiyedev, Zuhra Saliyev, Uluğ Bey Kadirev, hemimiz bir yokuyemiz. Demek eline, çalak kolay. Bizi birbirimize tanıyemiz. Meryem, en sizi katta okuyansınız? Biz hem sizi okuyan, oligyokta okuyanız. Katta da, neçinci ile okuyansınız? Sanat Şunaslı Jurnalist 2008. Kulayan, salifatınızı bizde çıkmayan. Kengisin çakıramız. Kengisin çakıramız, merhabat. Bizi paytımızdaki zvezdeler, bizden oldingi zvezdelerini tanımayanımızdı. Yok ey. Yok ey. Hazır. Koya kal, koya kal. Boğruyla geçkür. En mali kursdaşım kimliğini ettim ha? Azad Bey, Nazar Bey falan. Dakşı kurstan kimle çıkanını korup koyu orası yok. Oy, aynalım kötü. Mayla. Mayla. Biz ne makamdırdık? Hiç de mi diyormuş? Çocuk iş kuruk gitti buna. Merhabat. Devam. Karşı olayım. Maskara bas. Hoppa. Biz de. O'g'irlar yandi qovchi og'zida. Qani ketdi. Aynalib ketdi, voy, shlapalaringizdan. Dodi. Doim kulib turar ekan, kayfiyati ko'taryapti. Qani, voy, qiluvlaringizdan, kimlarga o'xshab ketdingiz? Takoy Chapaninskiyda, maskara bo'ldi. Ulichniy. Ulichniy takoy bo'ldi. Shustriy, shustriy bola. Qani bir eshitinglar endi. Nima gaplar olamda? Masxaraboz. Kecha biz ishxonada bitta tennis doskamiz bordi. Sharigimiz topolmay qoldik. O'sha yo'qolib qoldi. Shuni qidirishga biz maxsus guruh yollagandik va uni topdik. U sizni burdingizdik. Hop, savol. Qo'shiqchimisiz, boshlovchimisiz, aktyormisiz? Qaysi biri? Aytganiz mi? Aytganiz mi? Söz üstesi mi endi? Yok. Koşukçısız ha? Koşukça. Yok. Yok kaldı. Bu bana sahnede yürgen bu arada. Ben sahnede burlasın mı? Bağırıp koca. Sahnede yürgen adam var. Sahneye çıkıp gene bitti de bileme. Sahnede yürgen bu arada değil mi böyle? Sahnede görürüz. Sahnede yürgen adam var mı? Yok. Açılıp çakılgısı kevattı. Sahnede uzun bir tutam mıydı? Sahne görmeyen adam harikattı buna oturmuyordu. Görmeyenini görgen. Sen kalonken su götürdün sahne görmeyen adam. O şahane aytaman da. Görmeyenini görgeni kursun. Zor eken lekin bari. Hayatta hem saç çizir hangi şunaka mı? Yok kore. Çüket kore hazır. Çüket kore. Çüket yat. Çüket komasın, bilip komiylu. Çüket komasın, bilip komiylu. Saval, Uzbekistan'ın katıdan sen. Bekçin kereymez. Şart deyti sen. Çilanzor. Çilanzor. Svoy da. Oy, Çilanzor. Taşkenski de. Taşkenski. Aldım otken bol şeyem yok, Halimpa. Halimpa bana koşunuz musunuz? Taşkenli. Taşkenli idi bak. Taşkenli bolle. Taşkenli bolle, takoy. Hop. Taşken Devlet Sanat İnstitüde okulgen mi, okulmagen mi? Okulmagen. Okulmagen. Bol, turin, turin, onizden turin. Ben yakalayayım, maskara bas, onizden turin. Bir de turin koruyulu mu da gudalarını takoy. Jestlerinizi koruyulu. Muhizle bile salamlaşıp koyayım. Ha, figürünü görsettim. Tamam ben bu, sahne yürüyen bu arada değil bu? Yürüyüşlük... Az rabetif ortadana gene bunu aslında. Sivırıp gitken de Aziz. Aziz hem çıktı, yaman uyamana kabul ediyor. O zaman bırak. Yürüyüşken etçi var. Yürüyüş, yürüyüşü tanış de, yürüyüşü var mı ne? Zırslar tanış ha. İrketay var mı? Bitti ki bitti mi? Ben yakarayım, maskara bas.
Ay, yama. Salamla bir vat diye. Show biznesi kırken izge. 20 yıldan hoşken hoşmagan mı? Hoşmagan. Yengeçe. Ha? Hoşmagan benimce. Hoşmagan. Yaş salat gördüğü mü bu? 10 yıldan hoşken mi? Hoş. Oldu. Neşte farzant var? Farzantım yok. Ya ağa, yok. Ben uzun teyip olayım ben onda. Yok. Dedi. Kızı bak gene şu an. De. Ya oramızda kim bile görüşken siz? Alo. Kim bile görüşken siz soru bir otlu. Oramızda. Salam kanım. Salam kanım. Salam kanım. Hey, Erali. Ama kızı salam vermedi mi? Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bilan ko'rishgansiz bizlar bilan? Masalan, Halima opa bilan. Qaysi birimiz bilan yaqinsan, shan so'rot. Sami Toy bilan. Nima bilan? Sami Toy bilan do'stim. Fayzavot, Fayzavot gap yo'q. Da. Jo'la savol ber. Muxlislar bormisizmi? Bo'lmasmi? O'zingni eng xit ashulingdan bitta aytib ber. Ashulachi emasmi? Ye. Aktyorsiz a? Billa kino rol o'ynaganmiz ham? Afsuski, yo'q. O'zi kinoda o'ynagansan, asan? Afsuski. Yo'q, qara, uchta yolg'on o'tib ketgan bo'lsa, yolg'on gapirma. Bizi de bordi yürüyüşlerinden kimliğini sen alıktıvamızı soru veriyoruz. Aşuna iştemiz ki kimliğini itemiz bizi sen. Aşuna iş değil mi? Oynama gel sana kinoda. Kinoda ha oy cinleni yakma. Cinleni yakma. Hürmetli. Ooo. Hürmetli iştirakçı. İştirakçı. Bitta da yolg'on gapirish imkoniyatingiz borligini eslatib qo'ymoqchi. Juda ham ko'p gapirib o'rgan uchun o'sha ma'rifam bilyapti. Keling, oldimizga keling. Men bilan oxirgi marta qachon ko'rishgansiz? Men bilan oxirgi marta. Xuddi bilasiz, Halima sezmasa azrab etib bor, ozgina variantda. Az ozib ketmadim mabodo. Bir xil jestlar ham bir xil. Aziz Rametov qaytib chiqmaydi, topilgan. Bo'pti, ashulasini eshitdingmi? Qani bitta kelamiz, aytib beraman. Men taxminim bor, Jo'longa aytaman kimligini. Qani, qo'shilasizmi? Eshitamiz. Yo'q. Eshitdingmi ashulasini? Ovozini bitta bilib oling, men aytaman keyin bu bola kimligini. Agar shu bolani tanimasam, kallam mo'p tashlaysan, men senga aytaman. Qani, javob beraman. Javob beraman, borib. Agar shu bolani tanimay yurgan bo'lsam, 22 yildan beri shou biznesda nima qilib yuribman? Şu savolni menga berasan, bo'ptimi? Xo'p. Davlat. Kallis ketdi. Ko'ramiz. Ey, alo, kalmardan ham o'tib chiqyapti-bu. Qarshi oling azizlar. Masxara boz bizda.
Şehir, ben bollayam yomak. Yangi yıldızlar, raks dastası. Oh, yangi yıldızlar, özümüzden, kara kızımızdan çıktı bana. Çoşlarına, kareyle bunu özürlüğüne. Hop, Halim be, kim yapın? Yapılaş olmalar yine. Az iş şehir diyen, joy kigende, bollarımız var. Bizden iş şehirden, ben de kutu gitti diyen bollarımız var. Yakşı böyle çıkalı. Muzat mı diyorum ben de Muzat. Afruz grubu diyeyim Muzat mas mı ya boy pasiye kovattı bunu diye. Ya. Halim be. Ben Muzat bilen cüdeyim yakın mı? Bir. Muzat buna kajeslik anık kimiydi? Çerçedi. Ovaz yakın leke Muzat diye yapıyor. Yani telesler jeni okşu attı. Muzat sahneye çıkıp pütçünü bilemem ben buna oynamaydı de. Hoş. Xo'p, savol. Ashula o'zi umuman hayotingga bog'liqroq joyi bormi? Hozir bir daqiqa, yomon charchab qopti. Keringlar shuni olib chiqib beringlar, shuni ustida o'tirsin. Ko'taringlar. Nega, nima bo'ldi? Endi charchab qolganda, yerda o'tirmasin, kirib o'lib ketibdi. Nima aloqasi bor buni? Kostyum qimmat, shunchaki. Voy voy. O'tiring, keling. Charchab qolgan bo'lsa, uzoqda kiy. Lekin bitta gap aytaman. Ma'rif xo'ja bitta gap aytaman. Bu sonda bor-u, hali anu brat bor-la, gitara ko'tarib chiqqan Joker. Ha. Yaqin obrazda bo'pti. Halim bir sezyapsizmi? Keling. Oldiroq olib chiqinglar. Buni ham juda ham shustri ekanlar. Nega kuldiryapti deydi? Qiziq fayz olasiz. Ustiga chiqib o'tiring, men dam olingda olib chiqdim men sizni. Yiqilib tushsam-chi? Yo, endi unda o'zingiz bilasiz. Yiqilishga harakat qildirmaydi, lekin u dam olishga harakat. Kreslo olib chiqib beriladi. Men qo'shiqchi emas deb o'ylayapman. Lekin eski san'atkor-da. Eski san'atkor. Lekin Muzap emas, aniq Muzap emas. Voy, yomon anaqa beryapti. Muzap anaqa qilib qilmaydi, chuvosmi Halimbi? Kinoda o'ynamaganman dedimi? Ha, kinoda o'ynagan bu kinoda. Bu aktyor bola. Shu aktyor deyapman, dedimi? Kimga qarang, masxaraboz kinoda o'ynamaganmisiz? Kim aytdi sizlarga? Sen aytding. Meni bola deb. Ha, nima deb? O'ynagan bu kinoda. Bola deb dedi. Bola deb? Hal qiz bola ham bo'lishi mumkin-a? Ya qiz bola emas. Yo'q, ya erkak esa, mujik. Mujik, ya je znayu, mujik je ty. Saru ya chiqib bo'lganda saru bola. Biz buni qilib qilmaydi-da. Qani saru bola deyshtimi? Qani bitta o'ringizda turib yoring-da bitta. Yo'qmi, qolsin. Yo'q. Haqiqatda anaqa emas, hozir Dilxurram deb qolishdi. Yo, blogerlar vayinchilar chiqmaydi deb aytilgan bu ko'rsatuvda. Dilxurram ham o'xshaydi lekin. Mayga qarang, bitta savol. Bizning sharigimizni qachon berasiz? Biz tennis o'ynamayapmiz.
Ma bu şarigimizi kaçan biraz. Biz başka şarigi yok. Bitti bunu şarigi yapışı kapsalı. Ya ona kımasın. İyi maske çıkıp gitmedi Fas. Geçip gitmedi. Ha, o şimdi oturarken siz Resul'la kulağım geldi şey yaptı. Sizge kara oturuyor ki o. Ya ya bizge karayın, bizge bizge. Ulayı karayın. Ha kız bana. Marif kuzunu korup geliyle şu bana. Ha ben karayın, ayak giyimizim de şurayın. Ayak giyimiz. Marif hoca ayak giyimizle vergemizde uzlarının kimi bu? Ayak giyim biz vergemiz. Maksus. Anu kalimardaki, Joker'deki o bir zibola iken değil mi? Ben karek, kim var bizde Ozgur'a söz ustası varla, kimle var? Oh, yüreğim sıkıldı. Bitti o, iltimas, maskarmaz, on izle bitti durayım de. On izle bitti durayım, iltimas. Vaktim yok, bana kalıyla. Vay ee. Bizde hangi kupu dursun şimdi? Bariyan, Halim be, kim var? Lil Hurramov, Ahmet var. Yani, maşaka sor polleden. Ahmet polisi mümkün, leken Lilmez, bloggerle çıkmıydı. De, vada bergen bende. Çıkmıydı ule. Jahon bo'lishi mumkin o'zidan. Men qani stop. Diyor masalan, Zo'r TV kanaliga aloqangiz bormi? Zo'r TV kanaliga aloqangiz bormi? Bor. Bor? Bormi? Aldiyaptilar. O'zi shu ko'rsatuvda ko'proq qatnashib, mashina yutish xolisanmi? Sovg'amiz mashinada oxirida. Xolisanmi? Bu mesela keyingi ko'rsatuvga ijodingni davom ettirishga seni taklif qilib olib qolamiz. Menga yoqdi. Faiz oldingiz. Menda variant yo'q. Menga yoqdi lekin zo'r. Analiz qilamiz keyin ko'rsatuv. Da, da, da. Yaxshi bola ekan. Boqsa odam bo'ladi. Ma'rifat bir gapirmoqchi, mana xunuv gap chiqadi, prosta gapirmay qo'ya qoling deb o'zim bosdim birinchi safar. Birinchi safar. Lekin bu bolani yurishi, gaplari sal kevotdi, lekin sal adashib qolmaydi. Marif hoca, mana shunaqa san'atkorlarni chaqiring, takror qarang, pozitivni ko'rasiz, beryapti, nimadir? Bo'ldi. Kelinglar, yaxshimisizlar? Biz zo'r, zo'r. 100. 100. Erali, yuring, sizda ishim bor. Bor, bor, bor. Yuring, yuring, Erali. Erali, boring-da, sizda ishlar bor. Yuring. Bor, Erali, tush bir san'atkorni ko'rsat. Bor, o'zingiz kim, mana aloqada tursin, mana berib olmayman, bitta qoldi. Tush. Boring. Tut bo'ling. Chi? Hop, hop, inge, inge. Qani bolalar qarashib yoringlar. Erali tushib ketdi. Erali o'g'lingiz sahnadagiga tushib ketdi. Aldomat. Mana okey, olib borib uzatib qo'yadi, sahnaga chiqarib qo'yadi. Erali bir ko'rsin, mana axranalar qara. Voy, aynan. Nima bo'ldi? Erali nima kerak bu yoqqa? Bu yoqqa savormoqchimiz deb. Bekor olib chiqma deb shuni. Mujik. Chapa chap qo'yli. Toshkent. Erali juda ham kichkina bolada, shuning uchun hozir keling, mana shuni sizga o'tkazib qo'ying. Mana shu yerda men bilan bir ko'rsatuv borsin shu bola. O'rtaroqiga o'tkazing. Lekin mana ichiga sovurim ichlamish qilib. Ichiga solsang bo'ladi sizni. Qani, ichiga solsang bo'larmikin sizni? Bo'lar ekan. Keling, hozir men bilan baland ovozda Joker e'lon qilib bering. Bir maza qilaylik. Qo'lingizni bering. Qo'lingizni bering. Ushlab olaman-da ehtiyot shart sizni. 1 2 3 Sahnamizga Joker! Gitara qani? Nimani qidiryapsiz pastdan? Yaxshimisiz? O, kimni farzandi chiqib ketdi? Nima deydi? Kimni farzandi olinglar buni? Nima deydi? Sahnaga chiqmoqdi, zritel. Nima? Kimni farzandi olib chiqib ketinglar deyapti. Çünkü korup kalamadı, bu masa. Bu jüride bu. Yakşı mısınız? İki kuzları zaman şiz zor korum yaptın. Bahçeye bormadın mı? Bahçeye borayım mı? He. Bak, ne kadar yapsın? Buyurdu ama.
Sizi ko'rgan chiqdim deb yurgan. Metrga olganmisan? A? Metrga. Nima edi donbog'i metrga? Tug'ilganingda sanligingni isbotlovchi dokument. Qani? Mana uni oldiga bordi. Olib kelyapman. Uni oldiga. Ketdi. Ketdi. Chiqdi. Tomonga qaradi. Tomonga. O'tiring. O'tiring. Hoppa. O'tiring, shimarni kir qiling, o'tiring. Kimga keladi? Kimga keladi? Javob. Erali boring kimga? Kimga borasan, Erali? Kimga keladi? Maskasini ichib oling bor mana uni. Puli bor odam keladi. To'g'ri beradi. Ila hamdan chiqmagan, hamdan chiqqan, hamdan. Ne? Bor bo'xchaydi. Bor bo'xchaydi. Yo, og'ir ekan lekin. Keta, ichta qo'lingni keta. Teskari qara. Uyga bor. Siz bilan ko'rishganmizmi yaqorida? Ha, hoz ko'rdim, bilmayman. Qaysi bo'xchada o'qiysan? 27-chi sonli bo'xchada ko'rishamiz. Bitti. Bo'ldi, men buni ko'rdim o'sha. Bildingmi kimligini? Ko'zlari ichida yuzini ko'rdim lekin. Men bilmayman. Siz aytgan. Yo, Sherali. Yo, Erali. Sherali emasmi? Sherali. Yo, Erali. Sali ta'mikning ketib qolgan Botir Qodirovni, Botir Imomxo'jayev deysan. Kim? Ko'zini ko'zini? Ko'zini ko'rdim. Kim ko'rdim? O'g'il bola. Yo, Sherali. O'g'il bola. Yo, Sherali. Ha, bucha pastdan ko'radi ko'zni. O'g'il bolam, qiz bolam ajratadi. Nim bo'pti, bo'l uxla. Oy. Abdurahmon yo'g'iga nima esan yosh bolaligi tashlasan? Xo'p, savol. Xalim opamdan so'rang. U Qoraqalpog'a ketgan, tadbir ketgan. Xalim va TikToker qandi? Ha, mana. Bir kichkina qilib qo'ydik-ku. Buni biz savaladik, pastga qilib kichkina qilib olib chiqdik. Mana hozirlarimni ko'tara olmasdan kichkina bo'lib qoldim-ku. Ha, sen katta bo'lib qolding-da. Kichkina bo'lmadi, yetdi. Ha. Boshni shuni ochmay basmanman sizga. Nima dedi? Nima nima? Jolor aka men gapiryapman. Sizdan qo'rqmas ekan. Sizni boshlovchilaringizdan emas ekan. Nima ekan, tushunmadim. Siz bilan ishlaydigan boshlovchilardan emas ekan. Sizdan qo'rqmas ekan. Ha, mendan qo'rqmaysiz-a? Na. Ben boshqa taqa aytay savolingizni. Savol emas bu. Savolni siz berasiz. Joker borgan sari dadil. Qalib, stop, qalib. Siz bilan ishlaydigan boshlovchilaringizdan emasman deb. Demak, bizdan zo'r telekanal aloqasi bor buni. Biz bilan birlik ishlaydigan boshlovchilar tanibdi bu. Stop. Demak, zo'r telekanalga aloqasi bor bu bolani. Stop. Deganingizda ko'zingga qara, orientirni ham olishni bilmayapsan. Stop, stop, yiqilib chiqasiz deb. Qotib qoldi. Action. Action. Kim bor? Variant Halim, Halim variant kim bor? Stop. Hozir Erali bilasanmi kim deyapti buni? Hamdam Sobirov deyapti buni. Yo, yo, Hamdam emas, aniq Hamdam emas. Men Hamdam juda yaxshi taniyman. Hamdam emas. Yorqinli chiqib bo'ldi de. Kim Joker bilan rasmga tushish xolaydi? Hurmatli tomoshabinlar. Voo! Qarang. Konsertdan keyin rasmga bemalol tushirishadi asarlarda. Shuncha ko'p ekan, qarang, muxlislari ko'p ekan. Joker, o'zi sen bilan seriozniy bitta gaplashmaganmiz. Umuman o'zi kinoda o'ynaganmisan? O'zimni mini kinolarimda o'ynaganman. Nima, nima mini kinolarimda? Ovozini tushun bo'lmayapti. Ha, o'zini mini kinolarda o'ynagan. Chunki katta kinolarga taklif qilishmagan nazarimda. Ha, o'zi yozadi, o'zi oladi, o'zi ko'radi. Ha, siz demak kino, o'z kino olasiz-a? Iya. Ha. Stop, kim bor? Kino. Sherali tilini yutuvordi. Sherali nima? Tilini yutuvordi. Tilini yutuvordi. O'zi kino oladi. Kim bor? Xalimbi bizda hozir. O'zi kino. Siz ham kino olasiz, ham aktyorsiz-a? Aktyor emasmi? O'zbekistonni qatidansan? Vodiydan. Vodiydan? Aldash imkoniyati bor-a? Aldi bo'lgan, zap aldi bo'ldi bu bola. Mana turib gapir, bratishka. Nima deydi bu? Qalim vodiydan emas deb, bu Toshkentlik deb. Toshkentlik aytaman. Toshkentlik bola deb. Aldi. Yo, Savandar semizroq. Bu hozir aldiyordi, o'zim kino olib o'zim ola qilaman. Bunaqa yo'q u.
Unaqa mani edim bitta. O'zim kino olib o'zim o'rin deydi. Oxirada nima chiqdi hozir? Nima karomat ko'rsa ashula aytganmisan buni? O'zi kino olib o'zim o'rin. Jo'xon ekan bor. Otash bor bizda o'zi kino olib o'rin degan. Kim edi? Otash bo'lishi mumkin. Otash emas, Jo'xon ekan emas bu aniq. Umidammas. Soqchilarni nimaga olib chiqdingiz? Kimisini nima qildi? Bilmaydi. Soqchilarga ani bola emasmi? Halimbani bola ham kino o'tdi. Ani o'tgan safar anaqani adashtirdik-ku, kim Sharof Muqimov adashtirdik-ku, meni qo'sh shahzod. Shahzod. Shu bola ham kino o'tdi-ku, shu bola emasmi? Uni bo'y balaroq lekin. Xo'p, qo'shiq eshitdingmi? Mr. Betayn, Mr. Joker. Qachon qo'shiq aytasiz? Ismini aytolmadingiz aka. Ja, bugun ochilur. Bugun qanaqa qo'shiq tayyorlab keldingiz? Kim Ziyodani top top degan shulasi ekan. U nima endi? Sochingiz tushib ketdi oldingizga. Mana boshqa jestlar bor-u, Aziz Rametovda ham bor-da. Aziz semizda, Aziz uylanib semizib ketdi. Aziz Rametov buyoqqa chiqish hozir anaqasi yo'q, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Mana qarang, mana yuruvni qarang, mana Aziz Rametov yuruvdi hozir. Mani yuruvimni qilib bering-da. Jo'lon qanaqa yuradi? Mana qanaqa yuraman, ko'rsating. Erali qanaqa yuradi, Erali qanaqa yuradi? Erali qanaqa yuradi, Erali? Xalifamchi. Xalifamchi. Nimaga? Voy tuxiy. Qo'shiq eshitamiz, qo'shiq gapiraman. Aktyor deb Xalimba bu. Qo'shiq. Bugun shuni ochinglu, bir maza qilinglu. 100 dollar bilan ketish g'alati bo'ldi. Qo'shiqni qo'ymiz. Qarshi oling azizlar. Jokerdan maxsus tarona. Hey, salom salom. Bachkana hazin kashman. Kimligimni bilmaydiganlarga aytib o'tishim darkor. Mendan har qanday qiliqni kutishingiz mumkin. Men hech qachon hech kimdan qo'rqmayman. Ammo mendan qo'rqib, cho'chib turishadi. Chunki men Joker toy, erka toyman. Hazillarimni ko'pchilik ko'tara olmaydi. Lekin nima qilishim kerak? Ishim shu, qora qozonim qaynab turadi. Ehey, o'g'irlangan niqob tan soqchisi ketimdan tushdi-ku. Kel, shunga ham bir hazil qilib yugurtirib ko'raychi. Kel, kel, shu yerdaman. Men birinchi keldim, eplay olsang yetib ol. Yechaman, yechaman Xuddi o'zingga o'xshab qo'pollashib ketaman Mana aytyapti bu Top, top, top Mana maskanni hech kim qani Topaman deb aldaman Shomurodi yaxshi aldagani Top, top, Halimani Maskanni hech kim qani Topaman deb aldaman Javlon yaxshi aldagani Kasal bo'lib yotaman Kino babimni senga o'zim beraman, beraman Pahlaga chiqib ustingdan Asta kulib ketaman Top, top, top Mani, babimni yechgin Mani, taniman deb aldama
yaşlı yeçkin bana. Bilemem bir baldaman barıp yaşlı. Ey yaman payısa battı mı barı? Yaman payısa battı kalem vermedin. Yapıyor, yapıyor. Ha dostu, yapıyor. Yaman battı kaşı bana barı. Raqs dastasining kichkintoy qizchalari. Tashakkur, shirin qizaloqlar. Va qizaloqqa o'xshash niqob ostidagi qizaloqqa o'xshash joker. Yomon qizdi. Bepoldaman ma'ruf yaxshi aldagani. Ma'rufmi, to'g'ri. O'zi aldiydi o'zi. Bu bitta gap aytaman. Bu bola qo'shiqchi emas-da. Erinmasdan ko'p she'rli yozib kelyapti, lekin talanti bor bola-da bolaning. Да, да. Har ko'rsatuvda alohida yozdi. Parodiya qilib kelyapti-da, har safar parodiya qilib bizani ismimizni qo'shib takoy. Voy, voy. Endi chiqarib yuborsa nima deysiz, Ma'rufxo'ja bu bolani bir ko'ringlar kimligini. Zerikdik ancha. Bu bola necha safardan beri shu yerda. Joker, bir nafas olsin, yuzlari havo ko'rsin bu bolani ham. Nima dedi? Jo'lon, ochamizmi? Farqiy ochsa ochiramiz. Ochamiz. Lekin ochgani ham topib ochinglar, halim bir topmasdan ochsa bor bo'lmas. Albatta. Qarnimizga qorniga bog'lagan. Topib ochinglar shu bolani. Ha, topkimga ochib bo'lam. Ya, Yorqin. Yorqin Xo'ja emas, qo'shuvni aytmayapti bu. Yorqin Xo'ja qo'shuvni yorib qo'y dedi. Qo'shuvni yaxshi aytmayapti bu aktyor bu. Kim bor variantlarda? Kim? Kim? Kim Yorqin Xo'ja dedi? To'g'ri! Topa olmadinglar. Kim Ahad Qayum dedi? Nima qadimi? Ahadchi, bir kunda chopganman Ahadni. Ey! Rubi, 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 rubi qitishaganman uni. Vot, ya potomu shto lyublyu tebe. Voy, asal, ikkalamiz yoqtirmaymiz Ahadni. Endi odam qurib qolgandek uxlamaysizmi dasturida? Nima bor? Odam bilan kechqurun qo'rqib. Ahad Qayumga. Gapi. Sana bu hamdam deyapti. Ochib berasanmi maskasini? Yo'q, hamdam emas bu. Menga yumshoq gapirdi. Hamdam ham yumshoq gapirar ekan-da, to'g'rimi? Tanimadi, kichkina bo'lib kelgan. Kichkintoy mana. Niqobga o'tirib olgan iranim mana. Men hamdam lekin. Yo'q, ey hamdam emas. Maya qarang, Joker. Qoling iltimos, boring. Bo'pti, senga masxaravozni konkurent qilib beramiz. Qani qaysi biring oxirigacha borib, mana shu ko'ramiz, masxaravoz. O'g'langan qopda avtomobil sohibi kim bo'lardi? Voy, Jasur vashchi bilatnoy boru. Xalim opa, bular ichkarida bir-birini ko'rmaydi-da. O'shaning uchun masxaravoz kim deyapti? Ha, ko'rmasang yashirin ichida. Men qilib yurarsin. Men jokerman. Voy bo'l. Voy bo'l. Lekin hozir biz tushunmay qolyapmiz hakamlar bilan birgalikda. Ikkalinglar ham bir xil ish qilyapsizlar. Ha, jestingiz bir xil kelib ilanik. U meni kuzatadi. Siz kalmarni kuzatgansiz? Kimlar? Kalmarni kuzatgansiz. Men hozir sizni ham kuzatmaganman. Bilaman, bilaman. Voy, o'zi kuzatilgansan, ha san. Ey, mabodo bugun ketaman. Ey, chetki. Ya, niyat bormi? Chiqib ketish xolisi xos chiqarib yuboramiz. Bizga 100 dollar pul emas. Oke, to'g'ris. Janju. Chiqib ketgin kelyaptimi? Sen gapir. Chiqarib yuboring mash bo'lar. Mashinaning ishi yo'q. Ke, mashina tortmaymiz keyin. Tortib o'ch. Ochilu, ha? Ochilu. Ochamizmi? Ochamizmi? Ochamiz, bizmi ochamiz.
Endi bitta narsani aytaman, hurmatli do'stlar. Hozir hakamlarimizda variant bor yoki yo'qligini bilmayman. Tan olish kerak, ajoyib show namoyish qilyapti. Joker, yo noto'g'rimi? Haqiqat. Qosil, davay. Jahon Qotajonov. Tez chiqib ketmasa qochib yuboramiz hozir. Tez chiqib ketmasangiz, davay. Kokillarini qara buni, kokillarini. Olib chiqib ketinglar, axiranglar tezroq ko'tarib. Menga farqi yo'q. Joker, yoting. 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 Qo'lidan ushlang. Oyoq, tiqish narsa qilmaydi. Oyog'idan ushlang. Mana shu polni tozalab olib chiqib ketinglar. Yo, sudrab olib chiqib ketish kerak edi. Qo'yvoringlar, yursin. Joker, boring keting. Ochamiz hozir yuzingizni, boring. Ha, to'xtab turing, ay qara, xalq ochilib o'tdi. Ochamiz ana. Ochamiz! Ochamiz! Xafaga qizuvdi. Qayt! Qayt! Hey! Qayt! Ochamiz! Joker! Qayt! Ochamiz! Marib? Ha, marib. Joker qaytsin mı? Qaytsin! Qaytsin, ochamiz, ey! Marif, pul kerak emas! Ochamiz! Nima? Gap bitti. O'zingizlar ruxsat berdinglar va agarda ochish kerak bo'lsa, keyingi gala ochamiz. Ochaylik! Xalq qaragan. Joker muxlislari bormi? Jokerdan keyingi shanba kuni bo'lsa show kutamiz, o'rtol, nima dedinglar? Keyingi shanba, Marib, Marib, Halimpa. Keyingi shanba Joker ochamiz. Bo'ldi. Ochamiz aniq. Qaralar. Agarda birgalikda Joker, Joker deb zalni larziga keltirsak, ochamiz. 1 2 3 Joker! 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 Butamochi! Joker! Joker! Rahmat. Bir paytlar xorijiy sahnalardan birida Joker sahnaga chiqib kelishi oldidan xuddi mana shunday tomoshabinlar hayqiriqlar bilan qarshi olishgan. Demak, biz ham qaysidir ma'noda ishimizni uddalayapmiz va showimizning bittagina obrazi. Bundaylar ko'p aslida. Bir dona obraz sizning qalbingizdan joy olgan bo'lsa, biz xursandmiz. Azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Mono Elektrik savdo belgisi. Mono Elektrik, yuksaklikka intilib. Ay, hech keldimi? Sen qo'rqitmaymi buni? Buni nima qo'rqitasan? Ochamiz yuzini. Ochamiz. Agar ochmasa kalasini olib tashlayman. Yuzini ochamiz. Biz mana shu yerda dasturimiz bosh homiysini eslatib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi Mono Elektrik savdo belgisi. Mono Elektrik yuksaklikka intilib. Hamkorlarimiz Orient Motors kompaniyasi hamda bejirim liboslarni taqdim etgan Svetlana S liboslar uyi. Axborot hamkorimiz Toshkentliklar Telegram kanali. Zo'r TV telekanalining rasmiy Instagram, YouTube hamda Telegram kanallardan barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Biz mana shu yerda hakamlarimizni oldiga boramiz. Tugadi. Tugadi. Ko'rdingizmi, Yerali? 100 dollar bilan ketyapsiz uyga. Yes. Och kirib yuzini. Marib. Joker kim? Eting. 100 dan qistirib yuboramiz. 100 dan qistirib yuboramiz. Joker kim? Joker kim? Marib Joker. Ochaylik yuzini, ochaylik, ochamiz bu yuzini. Ey, chiqib ketdi, yezvardi bu ham boru. Ochaylik. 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 Ochaylik kim o? Variant etish kerak, Yerali. Variant etish kerak. Sadiyni o'tkazib topganmidik? Sadiyaga topilgan. Xarakter esli, xarakter shunaqa bo'lsa Sadiyning. Sadiya mana shu o'yinni beribdi. Masqaravoz ichida Sadiy emasmi? Masqaravozdan. Yo, masqaravoz ozg'irroq bola. Bu sal to'lichiroq bola-da. Masqaravoz Sadiy sal to'lichi-da. Hurmatli hakamlar,
Show sizlarga manzur keldimi? O'zgacha. Bizga manzur keldi. Tomoshabinlar, sizgacha dastur yoqdimi? Mana shu yerda biz siz bilan xayrlashamiz. Bir haftadan so'ng Zo'r TV'ning mana shu mahobatli pavilyonida o'g'irlangan niqob shousida yana ko'rishguncha omon bo'ling. Mono Electric yuksaklikka intilib.